Bu prop kompaniya, sizlarga topib qo'ygan prop kompaniyam Amerikada, Yevropada juda ham ko'pchilik ishlatadi. Shaxsan o'zim $25,000 shot sotib oldim. Imtihonidan ishonasizlarmi? 2 soatda o'tdim. 2 soatda. Nimani hisobiga bizda bilasizlar, boshqa prop kompaniyalarda maksimum misol uchun 25 minglikda 0.5, ya'ni 0.50 maksimum borsa bir lot ochsa bo'ladi. Lekin bu prop kompaniya bilan men $25,000 shotga 3 lot savdo ochdim. 2 soatda imtihonidan o'tdim. Har bir narsani plusi bor, lekin minusi ham bor. O'sha men real shotga o'tdim. Real shotga o'tganimdan so'ng mana dushanbadan, xudo xolasa, bugun shanba, dushanbadan real hisobda ishlayman. 28 kunda meni o'sha pulimni chiqarib berishadi. Ikkita etapli imtihon bosqichidan o'tib qo'ydim. 3 lot savdo bilan bitta savdo bir tomonga yurib beradi, bo'ldi. Menimcha bu narsa bilan normalniy soqa qilib olsa bo'ladi va shuni men YouTube ga kontent qilishga ahd qildim, ya'ni sizlarga bu narsani taqdim qilmoqchiman. Videoni oxirigacha ko'ring. Agar mana shu prop kompaniyadan sizlar ham prop shot olsanglar, обязательно kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu sizlar uchun men tomonimdan chista tavsiya hisoblanadi. Sayt interfeysi bilan tanishib chiqamiz. Yangi prop kompaniya, o'zi ingliz tilida bo'lar ekan, men buni nastroykadan o'zbek tiliga o'girib oldim, sizlarni ko'rishingiz uchun. Dizayn yomon emas, yaxshi. Endi shaxsan o'zim ham tekshirib ko'ryapman. Ya'ni real hisobga o'tdim. Pul chiqarsam обязательно Telegram kanalimda bu bo'yicha ma'lumot beraman. Aytgancha, montaj paytida mana sertifikatimni chiqarib qo'yamiz. Menga sertifikat taqdim qilishgan, bilasizlar, sertifikat olish oson emas prop kompaniyalardan o'tgandan keyin. Xo'p, kelinglar. Saytda obzori va qanaqa sotib olish, registratsiya hammasi haqida aytib beraman. Kattaroq savdo qiling va tezroq pul oling. Aytib o'tganimdek, lotni katta ochsa bo'ladi. Xo'p, $200,000 gacha prop shot olsa bo'lar ekan. Qaranglar, agar sizlar 2 bosqichli olsanglar, $5,000 shot olsanglar, sizlarga buni narxi $48 ga tushadi. Eslatib o'taman, men $25,000 shot oldim, 2 bosqichli $155 ga va pulimni qaytarib oldim. 2 bosqichli degani, agar siz $25,000 shot sotib olsangiz $155 ga uni imtihondan o'tganingizdan so'ng $155 qaytarib olasiz. Bu bir. Ikkinchidan, 2 bosqichli imtihonda 2 marta imtihon bo'lib o'tadi. Xo'p, birinchisi savdo muammosi deb tarjima qilib yorishibdi. 8% birinchisida, undan keyin 5%. O'sha birinchi imtihonda 8%, keyin 5% profit qilib berasiz, undan keyin real hisobga o'tadi. Bu 2 bosqichlikda. Bir qadam degani bor, bir bosqichli. Siz 10% jami foyda qilib berasiz, lekin sal qimmatroq to'laysiz. Faqat bir marta 25 mingni 10% ni foyda qilib bersangiz bo'ldi. Endi mana bu tezkor degani bor ekan. Tezkor bu real hisob. Real hisob. Bu yerda mana 25 minglikni $1000 ga olasiz. Real. Haqiqatda o'sha real shot beradi. Imtihondan o'tirmaysiz. Qaranglar, maksimal hisob balansidan yo'qotish kuniga kunlik 6% yo'qotsangiz bo'ladi, общий 10%. Xo'p, $25,000 dan siz 4% ni bir kunda yo'qotsangiz, shot uxlaydi, $1000 ham uxlaydi. Xo'p, maksimal hisob balansini yo'qotish общий 6%. Mana misol bugun 4%, erta 2% yo'qotdingizmi, bo'ldi, uxladi. Mana $1000 ham uxlaydi, shot ham uxlaydi. 50 minglikning narxi $1895 ekan. Lekin oxirida men sizlarga bundan ham arzon olishni o'rgataman. Xo'p, kelinglar, mana misol bir bosqichli pulni qaytarib beradigan mana 100 minglikning narxini qaranglar. $595 ekan. Siz xohlasangiz 10 minglik olib ko'ring. Bir bosqichli. 2 bosqichlikda qiynalib qolishingiz mumkin. Mana bir bosqichli 10 minglikni oling, $130 ga qaytarilib ham beradi imtihondan o'tsangiz. Yokida reski real oling, mana $200 ga $5,000 real shot. Xo'p, boshlash tugmachasini bosamiz va xarid qilish tugmachasini bosamiz. Aytgancha, xo'p, men sizlarga bitta promo kod beraman. Videoning oxirida o'sha promo kod bilan chegirma olishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p,
undan oldin ro'yxatdan o'tib olishingiz kerak. U ro'yxatdan o'tib olishni ham tushuntirib beraman. Birinchi yo'lakchaga ism, familiya, kompaniya name, undan keyin qayerda turasiz? Mana misol O'zbekiston bo'lsa O'zbekiston, keyin adres, city, postal kod, zip, telefon nomer, email pastdagini kirgizasizlar va mana bu yoqda общий $205 chiqar ekan. Bu yoqda kripto bo'lsa kripto yoki Visa karta bo'lsa reski Visa kartada ham olsanglar bo'ladi. Xo'p, kupon kodiga agar adashmasam MK Samandar ishlash kerak. Kupon kodi mana ishladi. Xo'p, qaranglar $205. Ko'ringlar, qanchaga aylanib qoldi? $41. MK Samandar promo kodi bilan $41. $164 ga ovoz tushibdi. Endi qarang. Men sizga yana bitta zo'r narsani ko'rsataman. Hop. Mana $205 mana bay. Ishlaydimi yo'qmi promo kodim? Men hali o'zim tekshirib ko'rmaganman. Sizlarga realni ko'rsatib beryapman shu narsani. Mana $164. Real hisob. Bugunni o'zida sotib olish kerak. Prosta tak. To'ldirib chiqasiz. Buni to'ldirish qiyin emas. Mana bitta tarjima orqali mana tarjima ham qilib beraman sizlarga. Tak tarjima qilish joyi qayerda edi yo'qotib qo'ydim. Mana перевести uzbekskiy. Mana ism, familiya, kompaniya nomi ixtiyoriy. Xohlasangiz yozing, xohlasangiz yozmang. Mintaqa, ko'changiz, manzili, kvartira, shahar, mana pochta indeksini kiritish shart emas. Shart deganda xohlagan narsangizni yozib tashlaring, baribir bular tekshirilmaydi. Keyin MK Samandar promo kodini kirgizasiz, tamom. Misol to'ldirib chiqqaningizdan keyin buyurtma berish tugmachasini bosasiz. Hozir men nima to'ldirmaganimga bo'lmaydi. Sizlar mana karta bilan to'lashni bosib, karta nomeringlarni yozasizlar. O'zingizlarning Visa kartangiz bo'lsa yoki kripto orqali mana bunday qilib turib o'sha kripto bilan to'lash deganni bosib, mana biz to'lashni bossanglar, kripto orqali to'lasanglar ham bo'ladi, Visa orqali promoy sotib olsanglar ham bo'ladi. Keyin buni faqat o'zini platformasida savdo qilishingiz mumkin. O'zini platformasi bor. O'zini platformasi, o'sha platformasiga ulab savdo qilasiz. Bu meni o'sha $25,000 mana shotim verifikatsiyadan o'tganman, mana foyda qilganman, o'zim realni sotib olganman, savdolarim hammasi turibdi. Endi buni o'zini aytib o'tganimdek savdo qiladigan platformasi bor. Xo'p, men bu platformani hozir men sizlarga parallelni ko'rsatib beraman. Ya'ni qanaqa bo'linadi, nima qilinadi ko'rsatib beraman. Mana telefonni kiryapman. Mana dashbord kiramiz va mana o'sha akkauntim ko'rayotganinglardek. Va mana bu joyini bossanglar, mana login, server, parol chiqadi. Xo'p, ko'rib oldinglar, mana platforma Trade, mana shu platforma mana ko'rayotganinglarda, endi ingliz tilini bilmayman, xafa bo'lmaysizlar. Mana shu platformani skachat qilib olamiz. Mana menda bu tayyor platforma turibdi. Mana ko'rayotganinglardek. Xo'p, mana boshidan kiramiz, tak. Boshdan kirganimizda mana shunaqa chiqib keladi. Email deganiga o'sha mana bu yerda turgan emailinglarni kirgizasizlar, pasport degan joyga, ya'ni kodinglarni o'shani kirgizasizlar. Xo'p, mana emailimizni kirgizamiz. Xo'p. Email, endi pasport degan joyiga pasport deyman, password. Server degan joyiga mana serverni kopirovat qilib olasizlar. Qiyin joyi yo'q. Mana login tugmachasini bosasizlar, bo'ldi. Kiradi. Xo'p, no trading account active. Bu account menda hozir kirmaydi. Nimaga? Chunki shu imtihondan o'tib bo'lganman o'shaning uchun. O'zini savdo platformasi bor, xuddi MetaTrader 5 ga o'xshagan, o'sha platformada savdo qilasizlar. Bu qiyin emas. Oson. Xo'p, telefonda ko'rsatishni tugatamiz. Xullas oson. Buy, sell, xuddi MetaTrader ga o'xshagan, take profitlari hammasi oson. Lekin bitta zo'r tomoni bor. Maksimal lot ocha olasiz. Agar siz imtihonli olsangiz, imtihonsiz olsangiz ham lotni katta ochsangiz bo'ladi, bemalol.
foydalanib ko'ringlar. Savollar bo'lsa kommentariyada berib qoldirsanglar, keyingi videoda men o'sha savollarga javob berib, video tariqasida chiqarib o'taman. Mana sizlarga promo kod MK Samandar promo kodi hammasi katta harfda qo'shib yoziladi. Saytda manzili opisaniyada bo'ladi va kommentariyada saytda manzilini qoldiraman. Foydalanib ko'ringlar. Shaxsan o'zim ham foydalanyapman. Hammaga rahmat.